Dasturimiz davom etadi. Alkogol dunyoda aholi salomatligiga eng katta zarar yetkazuvchi psixoaktiv moddalardan biri hisoblanadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotiga ko'ra, barcha o'limlarning taxminan 5% spirtli ichimliklar iste'mol qilishdan kelib chiqadi. Ayniqsa, sifati kafolatlanmagan qo'l bola spirtli ichimliklar ko'plab insonlarning zaharlanishi va hattoki o'limiga ham sabab bo'lishi mumkin. Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida qo'lbola usulda spirtli ichimliklar tayyorlab kelgan shaxs qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Hunarli bo'lish yaxshi, faqat u odamlarga foyda bo'lsin. Aks holda o'sha hunar uning sohibi boshini egib qo'yishi bor gap. Dang'ara tumani ichki ishlar bo'limi, jinoyat qidiruv bo'limi, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurash guruhi hamda tuman davlat xavfsizlik xizmati bo'limi xodimlari bilan birgalikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Dang'ara tumani To'laboy mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1973 yilda tug'ilgan fuqaroning yashash xonadoni xolislari ishtirokida ko'zdan kechirilganida u yerda noqonuniy ravishda spirtli ichimlik tayyorlash bilan shug'ullanib kelayotgan ekanligi aniqlandi. Nech pulni to'layapsiz buni? 12000. 12000 so'm sizga pul beradi, to'g'rimi? Qayerga berganingiz har birtasiga? Xonadondan jami 80 ta qo'lbola usulda tayyorlangan spirtli ichimliklar olindi. Bu spirtmi bu? Mazkur ichimliklar 0.5 litr hajmli shisha idishlarga quyilgan bo'lib, ularga nomdor spirtli mahsulotlarning yorliqlari yopishtirilgan. Shuningdek, tadbir davomida ishlab chiqarishda foydalaniladigan tasmalar, spirtli ichimlik shishasini qoplashda ishlatiladigan rangsiz va nomsiz selofan g'iloflar, 0.5, 0.7 va 1 litrli shisha aksiz markalari ham tekshirib ko'rishlik uchun daliliy ashyo tariqasida olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Dang'ara tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Ya shunda pushaymonman. O'zimga to'g'ri xulosa chiqardim. Bundan keyin Hurmatli hamyurtlar, bunday noqonuniy qilmishga qo'l urmang. Natijada inson salomatligiga xavf solish bilan birga qonun oldida javob berishingizga ham to'g'ri keladi. Ogoh bo'ling. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dastur uchun Farg'onadan.